Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuh. Hurmatli azizler, bugün İbn Sino rahmatullahi aleyhinin tadbirdagi hatolar to'g'risidagi mavzuyimizni eng oxirgilari, ya'ni salomatlikka oid bo'lgan mavzularni tamom qilamiz. Xudo xohlasa, bugun Urjuz asarining salomatlikka oid bo'lgan darslari tamom bo'ladi. Demek bugungi mavzuyimiz harakatlar borasida bo'lib, bu kitobimizning 200-chi va 210-chi betlarini o'z ichiga oladi. Demek 6-chi maqola harakatlar haqida. Me'yordan oshiq qilingan harakatlar to'g'risida, ya'ni bu yerda demak ko'p harakat qilish to'g'risida gap ketmoqda. Abu Ali deydi, ko'p harakat qilish dastlab juda qattiq qizishlik paydo qiladi va tanani quritadi demoqdalar. Abu Ali deydi, ko'p harakat qilish dastlab juda qattiq badanni qizdiradi va so'ng uni quritadi. So'ng esa ishning oxirida uni sovutadi demoqdalar. Uning zararining eng birinchisi xitlarni sasitish va yomon moddalarning a'zolarining ich-ichiga ko'chishidir. Ikkinchidan esa sovuq asab kasalliklari hamda quvvatning pasayib ketishi, u ba'zan xafaqon va xushdan ketishga sabab ham bo'ladi. Demoqdalar. Nima degani? Demak, tanada oqadigan 4 ta xilt bo'ladi. Bu to'g'risida ham oldingi darslarimizda aytib o'tdik. Ulardan birinchisi qon, balg'am, safro va savdo xiltlariga bo'linadi. Mana shularni sasitib qo'yarkan va yomon o'sha sasigan xiltlarni a'zolarga ich-ichiga qarab ko'chiradi, deyotdilar. Ya'ni ko'p harakat qilish mumkin emas ekan. Nima degani? Men juda ko'p ta'kidlayman, hamma o'zini yoshiga, jinsiga mos va uni o'zini zo'riqtirmagan holatda harakat qilish kerak. Bunga jismoniy tarbiya ham kiradi. Yengil mashq qilish kiradi, yurish kiradi, yugurish kiradi. Xullas, harakatning hamma borasi, hamma turi kiradi. Demak, mu'tadil bo'lish kerak. Vasata deyiladi. Bu har bir sohada mu'tadillikni olish kerak bo'ladi. Ya'ni, yana ham ilmiy qilib tushuntiradigan bo'lsa, neutral bo'lish kerak. Xo'p, endi uni zararini ketkazish uchun nima qilish kerak degan savol tug'iladi. Albatta, demak, birinchi bo'lib yuvinish kerak ekan. Yana aytotdilarki, demak, kun sovuq paytda issiq suv bilan yoki iliq suv bilan, yozda esa sovuq suvda o'sha oqon suvda yuvilsin deyotdilar. Ya'ni o'sha boyagi suv oqib turganda oqon suvda yuvilsin deyotdilar. Ko'p keyingisi demak, kofirdan bo'lgan har xil hidlarni sasitish. Xo'p, va demak, keyingisi qiymalangan go'sht va bir oz nohot solib pishirilgan go'shtli sho'rvadan xoplab-xoplab ichiladi. Biroq behad me'yordan oshiq ichish to'g'risida ekan, demak, o'sha sho'rvadan juda ko'p ichish mumkin emas ekan. Sovuq, so'ng yog' bilan ishqalanadi, ya'ni tanani yog' bilan ishqalash kerak ekan. Undan keyin tanani terlatish va yana aytmoqdilarki, demak, quloq ichiga ham undan tomiziladi, ya'ni o'sha boyagi kofirdan tomizish kerak ekan. Boshdan esa sut sog'iladi, ya'ni boshdan sut quyish kerak ekan. Biroz muddat dam olib, ana undan keyin uxlash kerak ekan. Taomni latiflashtiriladi. Dastlab nimrishet tuxumining sarig'i va parranda qanotlari bilangina ovqatlaniladi. So'ng odatdagi ovqatlarga asta-sekin o'tiladi. Biroq uning quvvati pasayib ketganda kuchli go'y suvini bir oz rayhonning sharobiga qo'shib beriladi. Duoqtalar. Xo'p, ana endi keyingi mavzuyimiz, demak, kuchli harakat borasida. Uning ishi ko'p harakatnikiga o'z tanani qizitishi bilan yaqin, ammo moddani tarqatishi unikidan ozroqdir. Uning zararini sindirish, ovqatlar borasida quvvatni oshiradigan issiq mijozni almashtirishga biroq moyil bo'lish kerak. Shuning uchun yurak va qon tomir urib ketishi bosilgach, meva qiyomlari va sovuq suv ichiriladi. Nima degani? Demak, kuchli harakat qilib kelasiz, boyagi tanada azincha charchoq va yurak urishi va tomirlarni ushlab ko'rganda puls yuqori bo'ladi.
Mana shunaqa holatda aytadilarki, bir oz damasin, bir oz damogandan keyin meva qiyomi va sovuq suv ichsin deyaptilar. Ya'ni juda sovuq emas, ozroq suv ichish kerak ekan. Ana endi harakatsiz qolish, ya'ni uzoq muddat harakatsiz qolish nimaga olib keladi? Buning natijasida yetilmagan xatlar tug'iladi. Va paylar harakatida mushakka itoat qilishdan bosh tortadi va hislar o'tmaslashib qoladi. Uning zarari. Agar sukunat, ya'ni dam olish, harakatsiz qolish uzoq davom etgan bo'lsa, tanani bo'shatish kerak ekan va uzoq davom etgan bo'lmasa, badan tarbiya, ya'ni qattiq badan tarbiya qilish hamda hammomda uqalatish va silatish kerak ekan badanni. Ya'ni ko'p harakatsiz qolish sababli tanada artroz, bel churralari, bo'yin churrasi, ya'ni ko'krak qafasidagi turli xil o'sha demak churralar yoki da unda bo'ladigan turli xil kasallik holatlari paydo bo'lishi mumkin. Va yana paydo bo'lish mumkin bo'lgan ehtimollari uzoq vaqt, yillar davomida ko'p shunaqa harakatsiz qolishlik, semizlik, yana demak o'sha har xil bedavo kasalliklar paydo bo'lishi mumkin. Ulardan biri demak qandli diabet kasalligi hisoblanadi. Yana jigar ishi, jigarni yog' bosishi, yurak atrofida turli xil yog'larni bosishi va yurak aritmiyasi va yurak bilan bog'liq bo'ladigan turli xil kasalliklar. Xullas vaholanki juda ko'p 90% kasalliklar mana shu ko'p harakatsiz qolishlikdan paydo bo'ladi. Xo'p, ana endi taom ustiga harakat qilish, uning zarar va zararini sindirish haqida ilgari ham gap bo'lgan edi. U ovqatni chayqaltiradi, hazmga monelik qiladi, taomni hazm bo'lmay ushlab turib yuboradi va tiqilmalar paydo qiladi. Uning zararini sindirish, ovqatni chiqarish va uni butunlay tanadan bo'shatib yuborish xilasin qilishdir. Ya'ni tanadan chiqarib yuborish kerak ekan. So'ng tiqilmalarni ochib yuboruvchi va uning oldingi zararli ta'sirlarini kamaytiruvchi narsalar qo'llaniladi. Uni ketidan yeyiladigan taomni yengillatiriladi deyotilar. Ya'ni uning ketidan yeyiladigan taomni yengillatirish, ya'ni latif bo'lgan yengil taomlar iste'mol qilish kerak ekan. Yana yangi darsimiz demak shu ko'p bedorlik bo'lish haqida va ko'p uyqu to'g'risida. Demak, ko'p bedor bo'lgan odam uxlamagan odamda qanaqa holatlar paydo bo'ladi? U juda ko'p harakatga o'xshaydi, faqat uning zarari ko'proq miyaga va yurakkadir. Uning zararini sindirish, miyani namlatish uchun boshga gunafsha yog'i quyish va burunga tortish hamda uni quloqqa tomizish, gul suvini hidlash, shuningdek uni demak o'sha ko'p suv qo'shilgan sharob ichish, issiqligi mo'tadil suvdan yengil hammom qabul qilish va shuni to'g'risida aytib o'tgan ekanlar. Demak, juda ko'p bedor yurish, uxlamaslik miya va yurakka ziyon ekan. Yana yangi mavzuyimiz, demak, ko'p uyqu haqida. Bu ko'p beharakat qolishning ishini qiladi. Uning zarari ko'proq miyagadir. Azizlar, hijoba qilganda, ya'ni tanadan qon chiqarganda, u xoh zuluk bilan bo'lsin, xoh uni bankada olinsin, xoh uni o'sha tomirdan qon olinsin, demak, ruxsat etilmagan holatlar bor-da, shulardan biri jinsiy aloqa, hammomga tushish, ya'ni tanani bo'shatuvchi muolajalar qilish kerak emas. Masalan, surgi ham qilib bo'lmaydi. Ya'ni zuluk qo'ydingiz, ketidan yoki ma'lum bir kun o'tgandan keyin, 1-2 kunning ichida yoki 3 kun, 4 kunning ichida demak, surgi qilib bo'lmaydi. Ana endi o'sha qon oldirish ustiga jinsiy aloqa qilishning zararida deyotdilar. Bu ishni oldini olmoq zarur deyotdilar. Ya'ni bu ishni juda ham tezroq oldini olgan zarur. Haddan oshiq jinsiy aloqa bobida biz aytgan nasihatga amal qilinib, tayyor amal qilib
Demek tayyorlangan go'sht xorvasidan xoplab-xoplab ichiladi. Uni kana kunjut yog'i solib tayyorlanadi. So'ng ustiga undan ozroq qo'yib yuboriladi. Ilitilgan sharob ichiladi deb aytayotdilar. Yana qaynatilgan go'sht solib olmadan tayyorlangan ovqatlar qilib berish kerak ekan. Demek taom ustiga va o'sha qon oldirgandan keyin jinsiy aloqa qilib bo'lmas ekan. Xo'p, yana aytadilarki, surgi ustiga qilingan jinsiy aloqaning zarari, uning zarari yomondir deb undo belgisi turibdi. Uning demak zararini sindirish uchun dastlab olma qiyomini xursand qiluvchi dori yoki mush dorisi bilan ichiriladi deyaptilar. Xo'p, dam olsin deyaptilar, uxlasin deyaptilar. Xo'p, yengil sho'rvalar ichish kerak ekan, yana xoplab-xoplab ichiladi deyaptilar. Xo'p, uni ketidan behad tanovul qilish, uni suvni azgincha so'rib ichish, keyin ketidan ozroq uxlash kerak ekan. Agar dam bo'lish kuzatilsa, bir oz rayhonni sharobdan ichish kerak. Rayhoniy sharobdan ichish kerak debdilar. Xo'p, bu mavzuga demak, ommatan hammaga demak, aytib o'tish demak, azgincha mavzu bo'lganligi uchun ochiq-oydin aytishni qaror qilmadim. Shu kelib uchrashsa menga men o'zim sekin bu narsalarni tushuntirib hammasini aytib beraman. Endi shariat bo'yicha bizni o'sha boyiga hozirgi shu audio xabarlarimizni balog'at yoshidagi bolalar yoki yosh bolalar ham eshitishi mumkin. Shuning uchun biz bu mavzuni keyinroq gaplashamiz. Yoki-da mana shu YouTube ijtimoiy tarmog'ini audioni tagida biz ishlaydigan o'sha xususiy klinikani manzili turibdi. Kelib uchrashsangizlar bo'ladi, tushuntirib beramiz. Xo'p, ana endi bo'shatish, ya'ni istifroh qilish to'g'risida ekan. Demak, qon oldirib zarar qilgan kimsa haqida. Ko'p suv ichish ustiga qon oldirgan kimsa haqida. Suvning aytayaptilarki, suvning qon bilan a'zolarini ich-ichiga tortilib kirish sababli unga isqoq kasalligi xavfi solinadi deyaptilar. Shuning uchun uni tezda sidirib yuborish bilan shug'ullanish kerak. Agar issiq mizojli bo'lsa, yumshatuvchi vazifasini, demak, paq-paq, agar sovuq mizojli bo'lsa, mitridat o'taydi deyaptilar. Shuningdek, yana aytayaptilarki, toza sharob ichish uni ahvolini tuzatib qo'yadi deyaptilar. Xo'p, ich surish to'xtagandan keyin taom yegan kimsa haqida. Xo'p, demak, qayt qilib tashlagandan keyin harakat qilish kerak. Yo'qsa, agar dam va ich qundirashi ko'rinsa, maxsus taom aytilibdi. Demak, kommuni tanovul qilinadi. Bu to'g'risida oldingi darslarda aytgan edik. Agar ich bog'lansa, ikkinchi kuni xiyor shanbar majuni iste'mol qilish kerak. Yana ikkinchi kuni o'rtacha badan tarbiya qilinadi. Badan tarbiyadan so'ng 2 yoki 3 qadah sharob ichiladi va uyqudan najot tilinadi. Asosiy shu, agar ichdan hazm bo'lmagan ovqat va shirinish natijalar o'tsa, yuqoridagi aytganimiz usulda shirinish davolaniladi deyaptilar. Ich surishni to'xtatish yoki surga ta'sir qilmagan kishini tadbiriga kelsak, bu haqda kitoblarda yozilgan. Bizning maqsadimiz uchun esa shuning o'zi yetarli deyaptilar. Demak, surga qilgandan keyin ko'p suv ichish yaxshi emas. Bu to'g'risida demak, tadbirdagi xatolar to'g'risida aytilyaptiki, ularga isqo kasalligi, asab kasalliklari va ichak shilinishi xavf soladi. Uni zararini sindirish uchun, demak, qon oldirish bobunda aytganimizdek qilib, sidik haydalsin. So'ng asanosiyo yoki mush dorisi yoki lak dorilari bir ichim ichiriladi. Agar shu dorilardan foydalanishni istisno qiladigan issiq mizoj bo'lmasa, ular qo'llaniladi. Yo'qsa, sidikni haydash bilan cheklaniladi.
Son qovurilgan isbag'ul, zig'ir urug'i va gul yog'i bilan arab yilini tanovul qilish lozim demoqdalar. Hurmatli azizlar, shu bilan bu urjuz asarimizning salomatlikka oid bo'lgan mavzulari tamom bo'ldi. Hamma-hammaga eshitganlariga amal qilishni Alloh taolo nasib qilsin. O'z sog'lig'ingiz haqida e'tiborli bo'ling, o'z sog'lig'ingiz uchun qayg'uring. Mana shu kitobni yetib kelishiga va yozilishiga sababchi bo'lgan barcha ulug' zotlardan Xudoy taolo rozi bo'lsin. Hayot bo'lsa, umrligiga Alloh taolo barakotlarni yog'dirsin. Bu dunyodan o'tgan bo'lsa, Alloh taolo hammaligini, oxiratligini obod bo'lsin. Men Kaminaning ham haqqiga duoda bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.